Uchta joyga bordim, uchalasi ham yo'q. Hozir yana nimada, Registon tomonda aytishdi. Shu yerda ham qarab ko'raman, bo'lsa bo'ldi, bo'lmasam chizmani A1 ga moslab chizamiz. Bu yoqda bor ekan, lekin yopiq ekan. Bugun yakshanba. Ko'p joyda ishlamayapti manimcha. O'qish yo'q. Bu tomonda bor deyishdi, hozir boraylikchi, qidirib ko'ramiz. Qayerda bor ekan bu yoqda? Shu yerdan yo bo'lmasa Turinga boraman-da, ishlarimni bitiraman. Keyin kechroq motorga o'tib kelaman. Xo'sh, xullas, hozir Turinga boramiz. Keyin Turinga borishdan oldin bitta chizmani chiqartirib olamiz. Turinga boramiz. U yerdan E4 ni olib, dronni Salohiddin akani oldiga borishdan oldin propellerlarni olsak, mana.